Yaxshimisiz? Qalaysizlar? Yaxshi. Ha, yaxshiman, tuzukman. Ha, xayriyat. Sizmisizlar? Rahmat, rahmat, ha, o'zi yaxshimisiz dada? Ha, yaxshiman, tuzukman. Ha, bo'pti-da, tinchlik bo'lsin. Mahalla ko'ylar, qarindosh urug' hammasi. Ha, hammasi Xudoga shukur. Ha. Sizmisizlar o'zingiz bola chaqalar bilan? Ha, rahmat, ha, hammasi yaxshi. Yurishibdi, hammasi salom aytishyapti sizga, qarindoshlar ham. Hammasi salomat bo'lsin. Ha, yaxshi. Nima qilyapsiz? Ha, tinch o'zingiz bo'ldi dada. Siz tinch yurganingiz bizni katta davlat, bizga bizni boyligimiz, bizni butun xursandchiligimiz shu sizni salomat yurishingiz. Siz sog' bo'lsangiz, sog' salomat shu yursangiz biz xursandmiz dada shunga. Men ham bolalarni yaxshi adabli qilib, namoz o'qib, taraga chiqib deganiga ro'za tutib, taraga chiqib deganiga juda xursand bo'ldim. Ha, bular juda yaxshi. Olsun, kasbikoringga baraka bersin, sog' salomat yuravergin. Rahmat dada. Rahmat. Deyman endi. Ha. Barakalla, sizlarga yo'qlab turibsan, ish qilib. Xo'p. Xo'p dada. Xo'p dada. Sog' bo'ling siz ham. Baraka. Rahmat dada. Siz ham sog' bo'ling dada, baxtimizga doim salomat bo'ling. Qiynalib bir qiyinchilik bo'lsa ayting dada, tortinmasdan qo'limdan kelganicha bir yordam yuborayin. Qiyinchilik yo'q. Tirikchilikdan boshqadan qiynalmayapsizmi? Yo'q, qiynalganim yo'q. Yo, ochig'ini aytavering dada, tortinmang. Bolalarni. Ha, ha, bo'pti. Ha, bo'pti dada. Ha, rahmat dada. Ha, endi hijolat olmang, bizda hamma sharoit yaxshi, Xudoga shukr. Xo'p dada, charchab qolmang, men ko'p gapirib yubordim. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Bo'pti, xayr. Salom ayting hammalariga. Bolalarni. Xo'p dada. Xo'p, sog' bo'ling, xayr. Ha. Xo'p, xayr. Joningizga jon bo'lay, jonimga darmonim otam. Biz otamiz bilan birga yurgan zot yonimizda turibdi. Kamtarin piru badavlat shavkatim nishonim otam. Yo'l hayotim ko'riki yorqin usta bog'bonim otam. Siz bilan yo'q zarracha dillarda armonim otam. Taqsir bu yoq kesildi, taqsir. Kerak, kerak. Taqsirni olib kelinglar hozir. Baraka. Bo adab aqli raso farzand otam jonidir. Parpirab yongan chirog'i tanda toza qonidir. Beaql nodon o'g'il ranju alamli konidir. Joningizga jon bo'lay, jonim va darmonim otam. Kamtarin piru badavlat shavkatim shonim otam. Siz bilan yo'q zarracha dillarda armonim otam. Arzigan jondan tavob etsam otam ko'z qoshini. Var vücudum o'rtanar, to'ksam rivat yoshini. Doimo mehnat bilan ko'kka ko'targin boshini. Jonimizga jon bo'lay, jonimga darmonim otam. Kamtarin piru badavlat shavkatim shonim otam. Siz bilan yo'q zarracha dillarda armonim otam. Kamtarin piru badavlat shavkatim shonim otam.